Azizler, Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinin işlerini şanlı ravişte devam ettirirken şagirdleri bisyar ana şunday şagirdlerden zikir ahlından soran rükününü başkarıp geliyetken Ustaz Abdümannan Abdullah damlana hazır davranmaz doğru ki teklif kılamız. Damlana merhamet. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم على محمد صلى الله عليه وسلم محترم أستاذلار محترم مسلمان مؤمن برادرلار بو سيرات مجلسة أنا جدا جزال طرزدا دوام ettiyapti الحمد لله أستاذلارımızdan جدا جزال بر Pandu nasihatlarını, dinimiz doğrusundaki malumatlarını eşittik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni hak peygamber ekenliklerini öz aslı hiç kandı delilge muhtaç emas ki, lekin kimlerge dur şu deliller kereyken şunu zikir kılıçdikke hareket kılındı. Ben aytib ötmakçı bugün bir muhim narsa şu ki nimaga insanlar şunçadan beri bana ilim örgen yaptılar. Köz aldılarda Kur'an türüptü. Köz aldılarda şanlı İslam tarihi türüptü. Şanlı öşe vahşilik hayattan, cehalet hayatıdan, batkaklık hayatıdan nur tarafına çıkan bir tarih türüptü. Şimdi bu seyem nege bir insanlar bu dinge yapışma yaptı? Nege bu dinden yüz ögür yaptı? Okuyan malumatıdan fayda alalma yaptı? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özlerine bir hadis-i mübareklerde kıyametli alametlerden biri ilim köpeyedi degenler. Yine bir hadislerde bu ise ilim azayedi degenler. Ulamalar bitti insandan iki kıl söz çıkışı mümkün mü? Bu kan dese iki gap ham doğru. İlim köpeyedi. İlim vasıtası köpeyedi. İmam Buhari rahmetullahi aleyhine o şu Samarkand'daki hazır ki bana hadis merkezine borsak İmam Buhari rahmetullahi aleyhine safar kıyan mesafesini kertesini çizip koydu. İmam Buhari Şam'a borgan, Kufa'a borgan, Bağdat'a borgan, Mekke'ye borgan, Medine'ye borgan. Haligi çizildi mi diye körsiz, çizildi körsiz. Hayran kalasız İmam Buhari rahmetullahi aleyh şunca mesafeni piyada basıp ötkerler ya ki tüyada basıp ötkerler ya ki At, çünkü hoşçakalın, ulağı da basıp ötkerler. Haligi çizildi, az borsizden körasız. Muhammed Taqi Usmani, Hafizahullah borgenlerde o kişiye tanıştır yatıp, şimdi ben körüldüm. Karasız, haligi çizildi körüp hayran kalasız. Bitti hadisini deyip durup, uyakka borgenler. Mekke'ye borgenler. Mekke'den yine bu tamangı karab ketkerler. O tamandan yine bir hadis eşitip durup, bu tamangı karab ketkerler. O vakitte ilim vasıtası azıdı. Nahayette azıdı. Hazırgi kelib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilim köpeyedi degenlere de ilim vasıtası köpeyedi degen. Hazır hiçbirimiz geçirmez. Hemimiz kolumuzda internet payda oldu. Dünyanın 100 milyar kitabını internet anıqamızda taşıvalı yapız. Kolumuzda 100 milyar kitab nuskası var. 100 milyar ulamalarının pandu nasihatı var. 100 milyar insanın karlarda Kur'an'ı tilavatı var. Hemisi közümüz aldı da kulağımız geçindi etti kovasayı buldu. Yani ilim köpeydi. İlim vasitası köpeydi. İlim alışlıkke imkaniyet köpeydi. Yine bir hadislerde bu ise ilim azayadı degenler. Bu nime degen? İlimni kema hakkuhu, ilimni hakiki tarzda düşünüş degenlerse kemayadı. İlimni doğru talqin kıla alış degenlerse kemayadı. İlimni okup, örgenip, unga amal qila olish degan narsa, undan natija olish degan narsa kamayadi deganlar. Sirat darslaridan, mana bu sirat majlislaridan ko'zlangan maqsad nima? Ashrafayl Tohonavi rahmatullohi alayhi aytadilar. Iblis mal'un bo'ldi. Allohning la'natiga uchradi. Eng mabg'uz mahluqga aylandi.
shunday holatga kelib turib ham dedi. Shunday holatga tushdi. Uni bu holatga tushishiga nima sabab edi dedilar. U ilmli emasmidi dedi. Desa, unda 5ta ayin bilan boshlanadigan narsa bor. Ilm, aql, ibodat, irfon, ishq. Hammasi arab tilida ayin bilan boshlanadi. Shaytonda mana shu ayin bilan boshlanadigan 5ta narsani 4tasi mukammal darajada bor edi. Mukammal darajada edi. Shayton muallam edi, farishtalardan dars olgan edi. Ularni shaytonning ustozi ancha-muncha zotlar emas edi. Farishtalardan dars olgan edi. Shaytonda ilm bor edi. Shayton ayin bilan boshlanadigan olim edi. Shaytonda ibodat bor edi. Isroiliyotda keladi. U o'sha Isroiliyot xabarlari to'g'risida la'nu kazibu va la'nu soddiku. Lekin bilamizki, shaytonni o'sha samoda sajda qilmagan joyi qolmagan edi. Bundan ham bildikki, shaytonda ibodat degan narsa ham bor edi. Yana bittasi, shaytonda aql bor edi. Alloh taolo shaytonni sajda qilmaganligidan keyin nega sajda qilmading deganda shayton aytdiki, qarang, xalaqatani min narin va xalaqtahu min tin dedi. Ey Robbim, aqlni ishlatishini qarang. Aqlni a'lo darajada ishlatib qo'yapti. Ey Robbim, sen meni olovdan yaratding, uni bo'lsa bir oddiy tuproqdan yaratding deb turib aqlni ishlatyapti, qiyos qilyapti. To'g'ri, bu yerda qiyosni noto'g'ri qilgan. Aqlni ishlatgan, ishlata olgan, lekin aqlni noto'g'ri ishlatdi. Chunki u buyurilayotgan zot Odam alayhissalom tuproqdan yaralganligiga qaradi-yu, lekin buyurayotgan zot Robbi taolo Robbisi ekanligiga e'tibor bermadi. Aqlan bor edi. Yana bittasi irfon deydi, ya'ni ma'rifat deyiladi. Shaytonda ma'rifat yo'qmidi? Shaytonda ma'rifat a'lo darajada bor edi. Ma'rifat degani nima degani? Orif degani nima degani? Orif kim? Orif ham ayin bilan boshlanadi arab tilida. Orif degani bir narsani o'ta nozik darajada o'rganuvchi zotni orif deydi arab tilida. Shayton Alloh taoloni o'ta darajada bilar edi. Alloh taolo uni la'natladi, jannatdan quvib chiqardi. Shunda ham Alloh taoloni tanib, bilib turib aytayaptiki, Alloh g'azabiga mag'lub bo'ladigan zot emas. Bandalarni achchig'i chiqsa, aql ketib qoladi. Ba'zi bir narsalarni shatr kesib, yo'q qilib, rahmatidan quvib, maydab ana chiqara boradi. Lekin shayton bilardiki, Alloh g'azabiga mag'lub bo'ladigan zot emas. Alloh g'azabi kelib turganda so'rasang ham beradigan zot ekanligini bilardi. Allohga osiy bo'lib turgan paytingizda ham shatr o'rnida to'xtatib, "Ey Robbim, meni kechirgin, mag'firat qilgin, tavba qildim, o'zing tavbamni qabul qilgin" desangiz, qabul qiladigan zot ekanligini bilardi. Lekin shayton shu o'rinda ham Robbi anzirni ila yawmi yub'asun, ila yawmi yub'asun dedi. Qarang. Tavbani o'rniga "Ey Robbim, menga qiyomatga chor muhlat bergin" deb turib Allohdan so'radi qarang. Allohga orif edi. Orifligini sababidan so'rasam bermaydi emas, beradi albatta deb ishonch hosil qilib Allohdan qiyomatga dur muhlat berishini so'radi. Bu shaytonda ma'rifat a'lo darajada bor ekanligini alomati hisoblanadi. Lekin shaytonda bitta narsa yo'q edi. Shaytonda ishq degan narsa yo'q edi. Shaytonni Allohga oshiqligi yo'q edi. Oshiq kim bilasizmi? Oshiq ma'shuqi buyurgan narsani so'zsiz bajaradigan, ma'shuqi buyurgan narsani chin dildan qabul qiladigan, ma'shuqini har bir so'zini boshqa so'zlardan ustun qo'ya oladigan zotni oshiq deyiladi. Shaytonda Allohga oshiqlik degan narsa topilmadi. Yo'q edi bu narsa. Shuning uchun ham mal'un bo'ldi. Sirat darslaridan nima o'rganiladi? Sizman biz sharq shunos olimlarni o'qiydigan kitob o'qishidan ko'ra
u darajada kitob o'qiy olmaymiz. Sharshunoslar tadqiq qiladigan darajada biz tadqiq qilolmay qoldik. Biz ustozlar avvalda undan ziyoda edi, lekin hozirgi kunga kelib unaqa bo'la olmay qoldik. Bir ayoldan aytayapti. 20 yildan beri Ibn Taymiya rahmatullohi alayhini hayotini, asarlarini va asarlardan nima foyda ola olishini o'rganar ekan. Germaniyada bir ayol Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhini musnadlarini 40 marta o'qib chiqdi. Musnadlarini 40 marta. Tasavvur qilyapsizmi? Musnad kitobi 36 ming hadisdan ziyodaroq. Musnadi Imom Ahmad 36 ming ta hadisdan ko'proq. Shu narsani 40 marta o'qib chiqibdi avvaldan oxirga do'r. Lekin o'sha ayolning darsiga hozir bo'lganlar aytishadi. Aytgan edi, men eshitgan edim bu narsani. U ayol nima deyapti? Bu kitobni o'zgartira olishdi, mana bunday jihatlari bor deb, o'sha kitobni qanaqa qilib o'zgartirishni yo'lini o'rgatyapti deydi. Ularda ham aql bor, ilm bor, tadqiqot bor. Lekin Allohga bo'lgan muhabbat yo'q, Allohga bo'lgan rasuliga bo'lgan ishq yo'q. Xo'p. O'shining uchun ham ular shaytonning ba'zi bir qiyosotlarini bizga dalil qilib keltirishyapti. Biz shu holga tushib qolmasligimiz uchun nima qilishimiz kerak? Hakim Axtar sohib deb o'sha Pokistonda juda katta bir olimi bo'lardilar. Maqbul bandalardan edi, 90 dan yoshlari ziyoda bo'lib vafot topdilar. O'sha kishi aytadilar. Hamma narsani o'zini sotuvchisi bo'ladi. Gohida uni hadya qiluvchisi bo'ladi. Gohida uni tarqatuvchisi bo'ladi. Ustovosh kerak bo'lsa, ustovosh bozoriga borasiz. Oziq-ovqat kerak bo'lsa, oziq-ovqat magaziniga borasiz. Temir tegsa, kerak bo'lsa, temir tegsa magaziniga borasiz. Bozoriga borasiz. Xuddi shuningdek, Allohning muhabbati kerak bo'lsa, Rasulining muhabbati kerak bo'lsa, Rasulining ishqi kerak bo'lsa, o'shunaqa oshiqlarning huzuriga borish kerak deydilar. O'shunaqa Allohga oshiq bo'lgan, Allohga muhabbat qilgan insonlarni huzuriga borib, ana ulardan ilm o'rganish kerak deydi. Ilm o'rganishlikda farqi bor. Ilmni Allohga oshiq, rasuliga oshiqdan o'rganish bilan oshiq bo'lmagan insondan o'rganishlikni juda katta farqi bor. Sharshunosni ustozlari ham juda yetuk ustozlar. Nihoyatda o'z sohasini mukammal egallagan insonlar. Lekin ularni juda ko'plarida o'sha ishq degan narsa yo'q. Muhabbat degan narsa yo'q. Ular ilmni bera olyaptilar, lekin o'quvchilariga ishq degan, muhabbat degan narsani bera olmayaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam sahobalarni tarbiyaladilar. 120 ming, 124 ming desalar mana sahobalarni adadi. U sahobalarni ilm berdilar. Qur'on o'rgatdilar. Hamma narsani o'rgatib turib, ularga ishq degan narsani ham o'rgatdilar. Natijasi nima bo'ldi? Alloh taolo Qur'oni Karimda kullan va'adallohul husna dedi. Nima degani? Alloh taolo ularni hammasini jannati qildi degan. Tasavvur qilyapsizmi Rasululloh ta'lim berganda nima ahvol keldi? Rasululloh Qur'onni o'rgatdilar, ilm o'rgatdilar, ta'lim berdilar, ibodatni o'rgatdilar. Shu bilan birgalikda ularga ishq degan narsani ham o'rgatdilar. O'sha ishq tufayli Alloh taolo Qur'oni Karimda kullan va'adallohul husna, ya'ni bularni hammasiga husno bor. Husno nima? Jannat. Jannat dedilar. Bizga sirat darslari beradigan narsa, sirat darslari bizga biz oladigan narsa o'sha ishq va muhabbat. Men aytmoqchi bo'lganim, ilm olishda ham farqi bor. Ilmni nafaqat olimidan, o'sha sohani mutaxassisidan o'shundan olish kerak birinchi o'rinda. Lekin o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan beri davom etib kelayotgan oshig'idan, muhibbidan o'sha bilan birgalikda qo'shib olishimiz kerak. Bu bo'lmaydigan bo'lsa, bizni ilmimiz quruq bo'lib qoladi. Bizni ilmimiz shaytoniy bir ilm bo'lib qoladi. U ilm bizni shaytonning ahvolini qarang. Obid bo'ldi, nihoyatda obid bo'ldi. Hozir ham o'shunaqa obidlar juda ko'p. Qarasangiz, tinmay roza tutadigan obidlar bor.
tinmay Qur'on o'qiyotganlar bor, tinmay namoz o'qiyotganlar bor. Lekin oldiga kelib turib bir oz suhbatlashsangiz, voy e'tiqod to'g'risida u yoqqa ketib o'rgan. Ha xo'p, yana ba'zi bir olimlar bor. Ular bilan suhbatlashsangiz, ilmni gapirib yuboryapti, hadisni gapiryapti, boshqalarni gapiryapti, kitoblarni keltirib yuboryapti. Lekin bir oz suhbat qilib o'tirsangiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnat namozlari, sunnat qilgan namozlarini umuman o'qimaydi. Ularga ilm bor, sanad ilmi bor, tafsir ilmi bor, lekin sunnatga bo'lgan oshiqligi yo'q. Halbuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni peshin namozini sunnatini qoldirdilar. Keyin mehmonlar kelib qoldi, vaqt elchilar. Keyinchalik uni turib asr vaqti kirganlarida lekin qazosini o'qib oldilar, sunnatini. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qazosini o'qigan namozni vaqtida o'qimaslik bu o'sha biz qalbimizda ishq, muhabbat yo'q ekanligini alomati bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni shunday tayyorladilarki, har bir sahoba butun olamga hidoyat bo'la oladigan darajaga yetdi. Butun olamga. Hozirgi kunda ularning tarixi o'zi odamni tarbiyalaydigan darajaga yetdi. Onasi borlari, otasi borlari silai rahimni a'lo darajada o'rniga qo'yib qo'ydi. Qur'on o'qishni biladigan qorisi Ubay ibn Ka'b, boshqalar bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo ismini aytib turib, "Ey Habibim, o'shin sizga o'qib bersin" deydigan darajaga yetdi. Xorisa ibn Nu'man radhiyallohu anhu degan sahoba bor. Xorisa ibn Nu'man. Bir misol keltirib beray. Xorisa ibn Nu'man radhiyallohu anhu Oysha onamiz rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan ikkita inson bor. Onasiga o'ta darajada bir, ya'ni ota-onasini xizmatini, ehtiromini a'lo darajada o'rniga qo'yib qo'ygan zotlar bor. Bittasi Xorisa ibn Nu'man, yana bittasi Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu hisoblanadi. Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu ning boshqa xislatlari juda ko'p u ummatning ichida ota-onasiga xizmat qilishlikda Usmon ibn Affonchaligi bo'lmagan ekan. Xorisa ibn Nu'monchaligi bo'lmagan ekan. Qarang, men bitta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'limotlaridan bir burchagini, milliondan bir qismini aytayapman. Xorisa ibn Nu'mon to'g'risida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Oysha onamiz rivoyat qiladi bu hadisni. Men tush ko'rdim, uxladim, uxlab tush ko'rdim. Tushimda jannatda o'zimni jannatda ko'rdim. Shunda bir qori Qur'on o'qiyotdi. So'radim, bu Qur'on o'qiyotgan kim dedim. Desam, jannatda menga bu Xorisa ibn Nu'mon deyildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga rivoyat qilib, kazalikumul bir, kazalikumul bir, kazalikumul bir dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilishlik shu bo'ladi-da. Ota-onaga yaxshilik qilishning natijasi shu bo'ladi. Ota-onaga yaxshilik qilishlik shunaqa foyda keltiradi dedilar. Ya'ni u onasiga qilgan ehtiromi, silai rahmi uni Qur'onini o'qigan Qur'onni jannatdagilar eshitadigan maqomga olib chiqib qo'ydi. Uni o'qigan Qur'oni, uni qilgan ibodati, uni amalini to'g'ridan to'g'ri jannatda yetkazib turadigan darajaga yetkazib qo'ydi. Sababi onasiga silai rahim qilishligi ekan bu narsani. Shu zotni hayotining davomida yana aytadilar, ko'zlari ojiz bo'lib qolgan u zotni oxirgi paytlarda. U zot Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'ta darajada muhabbatliligidan Rasululloh qayerdan uy qursalar, o'sha yerga yoniga uy solib, ko'chib kelib yashovardilar. Bir bor Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidga qo'shni qilib uy quludilar, u zot ham qo'shni qilib uy quldilar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu uylanadigan bo'lib uylanuvdilar. Qarasalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qizlari uzoqroqdaligida biroz hali borib kelishlikda aniq bo'lyapti. Agar uyimni Ali bilan Fatima radhiyallohu anhumolarga bersam Rasululloh xursand bo'larmikin deb turib, o'zi yashab turgan uylarini ikkilariga, ikkovlarga berdilar. Rasululloh nihoyatda xursand bo'ldilar.
Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu mana shu xorisa hali bizga uy qurib bo'shatib o'rganlardan hijolatdan bo'lib ketyapman degan ma'nodagi gaplarni ham aytdilar. Sofiya onamizga uylandilar. Sofiya onamizga uylanganlarida Xorisa radhiyallohu anhu uylarini shunday bo'shatib berib, Rasululloh Sofiya onamizni o'sha uy Xorisa ibn Nu'manni uylariga kelin qilib tushirgan, olib kelganlar. U zot umrlarini oxirida ko'zlari ojiz bo'lib qoldi. Uylari bilan masjidga ip tortib oldilar. Ip tortib, sekin ip tushab boradilar, ip tushlab qaytadilar. Masjidda o'tirganlarida kimdir biror nima so'rab kelib qolsa, tezda ip tushar ekanlardan, haligi bilan endi ko'zi ojiz odamni ip tushab yurishini o'zingiz tasavvur qilavering. O'shna qiylanib borib uyga borar ekanlar, narsasini olib kelib yana hali so'ragan insonga berar ekanlar. Shunda o'g'illari dada, biz sizni shunaqa ishlaringizni bemalol bajaramiz, bizga aytsangiz bo'ldi, desalar, yo'q der ekan. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni munovalatul faqir tahmi masori assu degan hadislarni eshitganman. Ya'ni insonga o'zi bir narsani berishligi uni yomon halokat joylardan qutqaradi degan hadislarni eshitganman. Bu narsaga o'zim musharraf bo'lishni xohlayman deb turib, o'sha ishni davom ettirar ekanlar. Aytmoqchi bo'lgan narsam, ilm olishni o'zi bilan kifoyalanmaylik. Ilm olishni har kimni kitobidan olavermaylik. Ilm olishni har qanday ustozdan bo'lavermasin. Ilm olishni Rasulullohdan ilm olgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni davomchi bo'lgan insonlardan olishlikka harakat qilaylik. Shunda nima bo'ladi? Alloh taolo Qur'oni Karimda juda ko'p o'rinlarda fa'tabiru ya ulil absor. Fa'tabiru ya ulil albab degan oyatni nozil qilgan. Buni ma'nosi nima? Ey aql egalari, ey qalbi ko'zi ochiqlar. Men qissalarni keltirgan, men zikrini keltirgan, sahobalarni zikri keltirilgan Qur'onda. Fir'aun kabi haddidan oshganlarning qissalari keltirilgan. Hamma keltirgan qissalarimni o'zingizni holatingizga bunday qiyoslab ko'ring degani. Fa'tabiruni ma'nosi men zikr qilgan qissalarga o'zingizni holatingizni bunday qiyoslab ko'ring. Agar siz qaysi bir toifaga tushsangiz, sizni mukofotingiz ham o'sha Qur'onda ularga jazo deb belgilanganlarni mukofoti bo'ladi. Yo jazo deb belgilanganlarning jazosi bo'ladi degan. Lut alayhisalomni qavmini zikr qildi, fahsh ishlarini zikr qildi. Bundan maqsad nima? Ey qiyomatga dor bo'ladigan ummat, agar sizni ham qilig'ingiz, fe'lingiz Lut alayhisalomni qavmini qilig'i bo'lsa, sizni ham vafot topishingiz bilan topadigan jazoingiz ayni shu bo'ladi degan. Ey o'zini Fir'avn deyatganlar, agar siz Fir'avnni qilig'ini tutsangiz, Fir'avnni yo'lini tutsangiz, vafot topishingiz bilan sizga ham mukofotingiz Fir'avnni jazosi bo'ladi degan. Ey ummat, agar siz sahobalarning yo'lini tutsangiz, solihlarning yo'lini tutsangiz, sizlarni ham mukofotingiz vafot topishingiz bilan o'shularning mukofoti bo'ladi degani. Sahobalarni mukofoti nima bo'ldi? Alloh taolo Qur'oni Karimda radiyallohu anhum va radu anhu deb bayon qildi. Bu nima degani? Alloh taolo ulardan rozi bo'ldi va ular ham Robbilaridan rozi bo'ldilar. U vaqtda sahobalarni juda ko'p tirik edi. Hali vafot topmadilar. Nimaga Alloh taolo o'tgan zamon sig'asida, ya'ni u Alloh rozi bo'ldi ulardan. Allohdan ular ham rozi bo'lishdi, deb bo'ldi. Nimaga desa, mufassirlar aytadiki, o'tib ketgan ish aniq ekanligiga dalolat qilishlik uchun kelajakda bularni mukofoti aniq shu ekanligini bildirish uchun moziy o'tgan zamon sig'asida keltirgan deydilar. Biz ham bu sirat darslarini o'rganishimiz shoyatki, mana juda ko'pchiliklarni yig'laganlarini ko'rdik. Bu degani o'sha qalbida Rasulullohga ishq, muhabbat uyg'ondi degani. Uyg'ongan bo'lsa, bu tashkilotchilarni ko'zlagan maqsadlari xudo xolasa erishilgan bo'ladi.
وآخر دعونا عن الحمد لله رب العالمين.